Bitta ham qiynalganimiz yo'q. Xudo xohlasa mana Moskvadan O'zbekistonga ketyapmiz. Mana Bahodirjon. Gapirib qo'ying Bahodirjon, yaxshi kelyapsizlar, qiynalmayapsizlar? Yaxshi qiynalmadim, yo'llar yaxshi. Qiyinchilik yo'q. Mana ishonchlimika? Kelyapti, rahmat, kelaylik. Mana Xudo xohlasa mana Sagarchin chegarasidamiz. O'chirda turibmiz. Mana. O'zbekiston, Rossiya, Rossiya, O'zbekiston. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni ekranda qoldiramiz. Xudo xohlasa pochtalar bo'lsa ham olamiz. Zalatoy koronadan qarzi bo'lsa ham olamiz. Hamma yoq bo'lsa olaveramiz. Ishonarli mana sherigimiz. Mana mashinamiz. Xudo xohlasa pullarni kelishilgan holda gaplashaveramiz.